taassurotlar endi xotirjamlik saqlab qolgan holda, endi bizni baribir asosiy vazifamiz shu olimpiada yo'llanmasini qo'lga kiritish va shu chempionlikni saqlab qolish. Hozircha endi bolalarga ham murabbiyimiz ham tushuntirdi, asosiysi tiklanish, o'yinni keyingi o'yin Saudiya Arabistoniga o'yinga va xotirjamlik saqlab qolgan holda shu Saudiya Arabistonini mag'lub etish. Asosiysi eng birinchi qilgan narsamiz bu Koreya bilan o'yinni tiklanish mashg'ulotlarini olib bordik, masalan bassayn, sauna, massaj. Shu asosiysi shu bo'ldi va bizga shu qo'l kelgan joyi anaqa shu arablar anaqa Birlashgan Arab Amiratlar komandasi shu ular Buriramdan bu yoqqa kelib, ular ozgina vaqt yo'qotishni o'ylayman. Shu ham bizga qo'l keldi. Albatta boshidan gol qo'yib yuborgandan keyin yana hali masalan yana 80 minut vaqt bor edi. Shuning uchun endi baribir qanaqa o'yin o'zimiz o'yinimizni yo'lga qo'ygan bo'lsak, xuddi shunaqa o'yinimizni davom ettirish, xotirjamlik bilan shoshilmasdan shu o'zimizga shu anaqa momentlarni sazovat qilishni bolalarga aytdim. Bu ham tushkunlikka tushmasinglar. O'zim o'yinim keladigan bo'lsak, baribir himoyachi bo'lganimdan keyin bizni vazifamiz ko'proq gol urish emas, gol qo'yib yubormas. Baribir gol qo'yib olganimizdan keyin, qazib olganimizdan keyin baribir xohlaymiz xohlamaymizmi himoyachini ashqasi bo'ladi. O'zim o'yinimdan ko'nglim to'lmagan joyi gol qo'yib olganimizda bo'ldi. Masalan, Emirat jamoasi keyin masalan 5 ta gol urdik, lekin boshqa saviyasi kuchliroq jamoalar buni bunga yo'l qo'yib bermasligi mumkin. Вообще komandani oladigan bo'lsak, jamoaviy anaqani oladigan bo'lsak, 5 ta gol urib shu o'yinni qaytara oldik. Shunda ko'nglim to'ldi. Ruhan tushkunlikka tushib qolmadik. Bugungi g'alabani uchun nishonlab bo'ldik. Razvyokada treylerlar bizga minnatdorchilik bildirishdi. Endi qanaqa nishonladik? Ular baqir chaqir qilmas. Shu aytib o'tganimdek, bizda asosiy vazifa olimpiada yo'llanmasini olish. Hozircha biz zarachani masalan bizga qo'yilgan vazifani bajarmadik hali. Ha, chorak finaldan o'tdik. Va 5-1 yutdik. Bu bizning asosiy vazifamiz. Hozircha Saudiya Arabistonini mag'lub etib, olimpiada yo'llanmasini qo'lga kiritdik va o'sha titulni o'tgan oldingi safar chempion bo'lganimizni himoya qilish. O'shanda xursand bo'lib qilishimiz mumkin. Nishonlashimiz mumkin.